Siz bilasizlar birodarlar, vaqtimizda baraka yo'q. Hech narsaga ulgurmayapmiz. Hunarimizga ham ulgurmayapmiz, bozorimizga ham ulgurmayapmiz, ilm o'qigani ham ulgurmayapmiz, sog'lig'imizga diqqat qilgani ham ulgurmayapmiz. Bola chaqa bilan o'tirib, bola chaqaga tarbiya bergani ham oilaga ulgurmayapmiz. Akalar, o'sha 24 soat, o'sha 24 soat. Imom Tabariy davridagi 24 soat hozir ham o'sha. Faqat bizda tartib yo'q. Tartibimiz yo'q. Albatta, vaqtini tartiblay bilishlik tolib ilmga ham muhim narsa, olimga ham. Bu kishi o'zini kunini chiroyli suratda tartibga keltirib bo'lib qo'ygan edi. Dars beradigan vaqti, bomdoddan keyin, yozadigan vaqti, peshindan avvalgi qaylola vaqti, peshinni o'qigandan keyin asrgacha dars vaqti, asrni o'qiganidan keyin shomgacha tolib ilmlarga Qur'ondan ilm beradi. Shomdan keyin xuftongacha masjidda fiqhdan